Atrofingizda biron bir baxtsiz voqea tufayli, biron bir baxtsiz hodisa tufayli yaqin kishisini yo'qotib yoki qattiq stress oqibatida vahimaga, panikaga tushib qolgan tanishlaringiz bormi? Bu o'zi qanday kasallik va buni qanday davolash mumkin? Demak, bugungi mavzuimiz panikaskaya ataka. Panikaskaya ataka nima degani? Bu qanaqa kasallik? Buni davolashni imkoni bormi deb ko'p murojaat qilishadi. Panikaskaya ataka bu o'zbek tilida vahima, ya'ni qo'rquv, vahima kasalligi degan tushunchani anglatadi. Bu kasallik tuzalishi murakkabroq boshqa kasalliklarga qaraganda ancha vaqt talab qiladi, lekin agar to'g'ri davolansa, bu kasallikka to'g'ri yondashilsa, yaxshi natijalarga erishish mumkin. Ya'ni qisqa muddatda yaxshi natijaga erishish va davolash mumkin. Vahima kasalligini asosiy klinik belgilari bu ichki xavotir, o'zidan o'zi hech qanaqa sababsiz qattiq qo'rquv bosishi, vegetativ simptomlar, ya'ni vegetativ giperaktivlik, bir joyda uzoq sabr bilan o'tira olmaslik, toqatsizlik, ichki xavotir, nimadandir doimiy xavotir olish yoki yurak bilan bog'liq holatlar, yurakni tez-tez urishi, taxikardiya yoki taxipnoy, tez-tez nafas olish va terlash, og'iz qurishi kabi bir qator belgilarni aytib o'tishimiz mumkin. Ko'pincha vahimasi bor bemorlarimiz uzoq yillar davomida har xil dorilar ichishadi, turli davo yo'llarini qidirib davosini topa olmay yurishadi va bu o'z-o'zidan uzoq yillar davomida yana ham bu kasallikni kuchayishiga, yana ham asab zo'riqishiga olib keladi, chunki bunda inson moralni charchaydi bu kasallik bilan kurashishda. Bugungi kunda vahimasi bor kasallarga biza tavsiya etayotgan muolajalardan biri bu bo'z terapiya muolajasi. Ya'ni bunda faqatgina bo'z terapiya muolajasi qo'llanmaydi. Bemorni kasallik tarixi o'rganib chiqilib, bemor shikoyatlari eshitilgandan keyin bemorga dori-darmon muolajasi, psixoterapevtik muolajalar, gipnoz va bo'z terapiya muolajasi birgalikda kompleks tarzda qo'llansa yaxshi rezultat beradi, yaxshi natija beradi. Ko'pincha vahima kasalligini aniqlash juda ham murakkab bo'ladi, qiyin bo'ladi. Ya'ni o'sha bemor bu vahima ekanligini tushunib yetguniga qadar juda ko'p analizlar topshiradi, juda ham ko'p doktorlardan, tekshiruvlardan o'tadi. Lekin bemorda organizmida qanaqa holat bo'layotganini o'zi ham tushunmaydi, yaqinlari ham tushunmaydi va ko'p har xil shifokorlarga murojaat qilishadi. Bu kasallikni aniqlashni qiyinligini sababi shundaki, bunda biron bir organizmni bironta joyida qanaqadir muammo bo'lmaydi. Analizlari yaxshi chiqadi. Tekshiruvlari, MRT, ba'zi holatlarda shu MRT ga tushirilganda MRT natijalari, EEG, bosh tekshiruvlari hammasi yaxshi ko'rsatkich bergandan keyin analizlari o'zlari ham hayron bo'lishadi. Bemorlarni nima sababdan bu qanaqa kasallik bo'lishi mumkin? Nega men xavotir olmayman, nega qo'rqibman degan xayollar bilan murojaat qilishadi. Vahima kasalligi ayniqsa shu uzoq keyingi vaqtlarda juda ham ko'payganligi sababli, ayniqsa koronavirus kasalligidan keyin vahima kasalligini yanada oldingidan ham 2 barobar oshib ketgan desak mubolag'a bo'lmaydi, chunki har qanday virus nerv sistemaga ta'sir qilishini bilamizki, nerv sistemaga o'z ta'sirini o'tkazadi. Buni natijasida bugungi kunda vahima kasalligi bilan murojaat qiladigan, ya'ni shu panikaskaya ataka bilan murojaat qiladigan bemorlarimiz yana ham 2 barobarga ko'paydi va buni bugungi kunda ana shu apparatlarimiz bilan, bo'z terapiya muolajalari bilan yaxshi davolab kelamiz. Panikaskaya ataka bilan kasallangan bemorni nafaqat o'zi, balki yon atrofidagi insonlar ham, o'sha oilani boshqa a'zolari ham ko'pincha qiynalishadi. Shu bemorga yordam berish uchun uni shikoyatlaridan, shu kasallik nimaligini, bu qanaqa kasallikligini bilolmasdan yon atrofidagi insonlar ham ko'pincha qiynalishadi, ya'ni ularga ham o'z ta'sirini o'tkazadi. Chunki bu kasallikda inson o'zida, ruhiyatida kechayotgan kechinmalarni o'zi ham
aylanmay qoladi. Nima bo'yotganini o'zi ham tushunolmaydi. Chunki bu panistika ataka xohlagan vaqtida, kunni xohlagan vaqtida, uyqu vaqtidami, uyg'oqligidami, xohlagan vaqtida bu sodir bo'lishi mumkin panistika ataka. Va bundan inson yana ham vahimaga tushib qoladi. Yana ham qo'rquvga tushib qolib, o'zidagi jarayonlarni bilishga, o'zida kechayotgan jarayonlarni bilishga qiynaladi. Mana shunaqa paytda yon atrofdagilarni, oila a'zolarini podershkasi, ularni qo'llab-quvvatlashi bu insonlarga juda ham zarur bo'ladi. Panistika ataka boshlang'ich davrida ozgina qiyinroq, o'tkirroq bo'lishi mumkin. O'shaning uchun shunaqa paytda maslahat berardikki, panistika atakasi bor bemorlarni yaqin oila a'zolari, yaqin insonlari ana shu paytda qo'llab-quvvatlab, podershka qilib turishsa, albatta bu kasallikni yengib o'tishlariga yordam bergan bo'lishardi. Panistika atakasi bor bemorlarimiz bilan ishlash jarayonida ko'plab voqea hodisalarni, holatlarni guvohi bo'lamiz. Ya'ni panistika ataka boshlangan paytida ba'zi bemorlarimiz tez yordamga murojaat qilishadi, tez yordam chaqirishadi. Hozir bir narsa bo'ladigandek, hozir hushimdan ketib qolaman, hozir men o'lib qolaman degan xayollar o'tadi fikridandek, tez yordamga murojaat qilishadi va tez yordam yetib kelgandan keyin bemorni tekshirganda hech qanaqa bir jiddiy kasallik topishmaydi yoki sog'lomsiz deb ketishgandan keyin bemorni o'zi ham, oila a'zolari ham hayron bo'lib qolishadi. Nima uchun bunaqa holat bo'lganini tushunmay qolishadi va bemor mana shunaqa holatlar takrorlangandan keyin bemor nevropatologga, psixologga murojaat qilganda bu qanaqa kasallikligini tushunib yetib, mana shu kasallikni davolash choralari ko'riladi. Bizani klinikada panistika ataka dori-darmonlar bilan birgalikda bo'z terapiya muolajalari, psixoterapiya, gipnoz muolajalari bilan kompleks tarzda olib boriladi. Bundan tashqari bemorga uyda bajarish uchun topshiriqlar beriladi. Vahima holatlarida shu panistika ataka bo'lganida o'zini qanaqa tutish kerak, o'zini qanaqa boshqarish kerak, o'sha holatlar hammasi psixoterapiya jarayonida bemorga o'rgatiladi. Ko'p bemorlarimiz shu vahima bu o'rganidan moralni charchaganidan, aqlan charchaganidan ba'zi bemorlarimizda suitsid holatlarigacha borish kuzatilgan. Oldinlari panistika atakani, shu vahima kasalligini davolashni imkoni bo'lmagan yoki bu murakkab jarayon hisoblangan. Ya'ni faqat dori-darmon bilan davolashgan. Bugungi kunda o'sha imkoniyatlar bizani DMC klinikamizda mavjud bo'lib, bu usul orqali panistika atakadan davo topib ketayotgan bemorlarimiz soni kundan kunga ko'payib bormoqda. Agarda sizda yoki yaqin insoningizda panistika ataka, vahima kasalligi bo'lsa, albatta sizga bizani klinikaga murojaat qilishingizni tavsiya qilamiz va sizga qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. DMC klinikasining shifokorlari sizning sog'lig'ingiz haqida qayg'uradi va sizga yordam berishdan doimo mamnunmiz.